Ketsak bo'ladi. Ahmadjon, zo'r o'g'lim, mani jonim qiynalishini qaranglar bular. Duo qilinglar suvini. Jonim bolam. Hop, qaranglar. Ismlari Muhammad, 7 yoshdalar. Bularda ko'rishinglar mumkin. Umuman ko'zlari ko'rmay qolgan va yurishdan ham уже qolganlar. Bulardagi kasallik yildan yilga kuchayib boradi va oxiri o'lim bilan tugashi mumkin. Bilasizlarmi? Har biringlarni farzandinglar, yaqininglar, yoki ukanglar, yoki jiyaninglar, yoki singlinglar bor. Shu bolachaga sizlar aka bo'linglar. Shu bolaga sizlar ota bo'linglar, sizlar yaqin inson bo'linglar. Hozirda ota-onasi hamma narsa qilib, qarz qurz qilib bo'lsa ham shu bolani operatsiyaga olib borishmoqchi. Hindistonda operatsiya bo'lishlari kerak. Lekin juda ham 1000-2000 dollarga pul yig'ishgan. Alloh rozi bo'lsin, Sherst akam, Hasan aka, hammalik.